videoda qo'lamachoq o'ynaymiz. Birinchi hozir san qo'laysan hammani. Xo'p. Keyin buni tutsang bo'ldi. Keyin ikkalovlaringiz meni tutmaysizlar. Buni tutgandan keyin san bu o'tirib turadi. Bu o'tirib turadi boshqa joyga. San meni tutishing kerak bo'ladi keyin. Bo'ldi. Keyin meni tutib bo'lgandan keyin bu qo'lashni boshlaydi. Shunday qilib davom ettiramiz, xo'pmi? Let's go. Xo'sh, boshladik. Birinchi bu qo'laydi, lekin men bu yashil zo'rga kelamiz. Xo'sh. 3 deganda sen qo'lashni boshlaysan. Xo'sh. Xo'sh, ukam ham qo'shildi bizga. Endi birinchi bu qo'laydi. Bu quvalagandan keyin hozir bu ham tushunib olsin-da shartni. Birinchi bu quvalaydi, keyin bu yo sani, yo mani, yo sani tutishi mumkin. Agar san tutib qolsa, Usmon, san tutgandan keyin o'tirib turasan san. Keyin bu buni tutgandan keyin ikkalovlaringiz o'tirib turasizlar. Keyin mani tutish kerak bo'ladi. Keyin mani tutgandan keyin san boshlaysan. Birinchi tutilgan, xo'pmi? Xo'p. Bo'ldi, 3 deganda bu quvalaydi. 1 2 3. Ay! Like bosinglar. Like. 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 Qoch. Mirkomil, meni quvala. Ay! Ay! Kela! Kela! Uni ham quvala, uni ham. Xo'sh. Mirkomil, Mirkomil, yaqin tushdi Mirkomil. Ay, qoch. Mirkomil kelyapti. Ay, qoch, qoch. Huh. Do'stlar, zo'rg'a qochib qutuldim. Like bosinglar. Ushladimi sen, Shahriyor? Bo'ldi, Usmon, endi yerda o'tirib tur. Xo'sh, Mirkomil endi Usmon o'tirib qoldi yerda. Endi Mirkomil uni quvalayapti. Mirkomil meni quvalamaydi, menga mazza. Hech bo'lmasa 20 bo'laylik. Ha. 20 bo'laylik. Ha. Xo'sh. 13 ta obunachi yetmayman. Ya ya ya. Qoch, qoch. Boshlandi. Xo'sh, qoch, qoch. Mirkomil hali hech kimni tutmadi, faqat Usmonni tutgandi. Ye, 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 ye. Ya Mirkomil. Mirkomil hozir ushlaydi Shahriyorni. Ular ular Ulug'bek bilan mani akalar. Xo'sh, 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 xo'sh. Hov! Hov! Ushladi. Shahriyor, o'tay bu yoqqa. Xo'sh, mana do'stlar, endi u Shahriyor ham tutildi, Usmon ham. Endi faqat men bilan u qoldi. U meni hozir quvalaydi. Men 3 gacha sanayman. 1 3. Ishladi. Ishladi u meni. Yaxshi, ushladi. Xo'sh, boshlandi. Endi faqat Usmon quvalaydi bizani ukam. U meni tutdi. Endi bu uchalamizni men, Mirkomil, Shahriyorni endi Usmon quvalaydi. Like bosinglar. Ha. Like bas, obuna. Xo'sh, mana mana mana. 3 deganda boshlaysan quvalashni. Boshla. Hı. 1 2 3 ketdi. Meni quvala, meni quvalama, meni quvalama. Meni quvalama. Ay. Meni quvalama. Ay, qoch. Ishladi. Ishladi, xo'sh. Xo'sh do'stlar, mana men tutildim. Usmon meni tutdi. Endi Shahriyor bilan Mirkamol qoldi. Endi ukam ularni quvalaydi. Men bir o'zim kutib o'tiraman ularni. 1 2 3 ketdi. Ushlayman. Hozir quvalashyapti. Mirkomil kel. Xo'sh, mana bu men bilan bo'ldi endi. Endi faqat Shahriyor qoldi. Shahriyorni Usmon quvalaydi. 1 2 3 ketdi. Xo'sh, Kamol endi o'yinimizdan chiqib ketishiga to'g'ri kelyapti. Chunki uni chaqirib qolishdi. Kamol, endi mayli, shart bu bor edi. Endi shartdan qutulib qolding, mayli, borar. Shartinglarni ham bajarib beraman. Ha, mayli, kerak emas, endi ishing chiqib qolgan bo'lsa. Xo'sh, endi Mirkamol qo'shiladigan bo'ldi, yaxshi. Xo'sh, do'stlar, baribir Kamol ketdi. Baribir Kamolni olib ketishdi. Endi xo'sh, endi biz uchalovimiz o'ynayveramiz. Xo'sh. Endi kimlar qolgandi? O'zi esimdan ham chiqib ketdi. Mayli, endi 3-raundga o'tib yuboramiz. Men sizlarni qo'layman, xo'pmi? 1 2 3 ketdi. Kelaring bu yoqqa. Ishladim, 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 ishladim. Ishladim. Bo'ldi, ana yerda turing, burchakda. Ishladim. Xo'sh, Hayla Shahriyor o'tiribdi, endi ukam. Ukamni quvalayman. Yo'qqa kel. Yo'q kel. Yo'q. Ishladim. Xo'sh, mana ukam ham keldi. Endi finalniy raund. 4-raund. Unda Domdom Zeki o'ynaymiz. So'roq o'taylik. Domdom Zeki o'ynaymiz. Domdom Zekida kim yutqizsa o'shani orqasidan 2 marta uramiz. Bitta men, bitta ukam uramiz. Agar men bu yutqazsa. Xullas, 2ta odam uradi. Birinchisi ana bo'lsa, yutqizsa. Boshlaymizmi? Bironta so'roq joy topaylik, kelinglar. Qo'lamiz ko'rinsin, o'tiring. Dom dom ziki. Ikkalamiz ham bunga tushdik. Endi ikkalamiz o'ynaymiz. Dom dom ziki. Ushladim. Bo'ldi. Endi uni orqasidan qamich bilan uramiz. Qani? Ana bu cho'p, qani cho'p. Cho'p topamiz. Mayli, akamga rahm qilib men bunaqa ingichkina, ingichka cho'p topdim. Aka jonim keling, bratanim keling. Assalomu alaykum. Jonim keling. Keling. Keling, keling. Endi g'irromlik qilmang-da. Xo'sh, mana u tayoqni tasha, men bu bilan urasan sen ham. Tasha. Orqangizni tuting, aka. Aka. Bo'ldi. Ukam meni uradi. Orqasi tuting. Bo'ldi. Ana shu bilan videomiz tugadi do'stlar. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosib va obuna bo'ling. Iltimos. Ha. Xayr. Xayr. Xayr do'stlar, sizlar bilan men Ulug'bek bo'ldim. Xayr.